Va yana sigir so'raganlarga Surxondaryoda Denodan Bahrom akadan sigirlar tanishtirishda davom etamiz. Aka, yosh mol. Mana bu Bahrom aka, bundan tanishtirsak, bu ona bola sigir, bolasi bu, ha? Ha, Bolasi urg'ochimi, erkak? Bolasi urg'ochi aka. Bolasi urg'ochi ekan. Nechinchi bolasi, Bahrom Ikkinchi aka? bolasi. Ikkinchi bolasi. Qancha suti bor erta oqshom? 6ta 7ta beryapti. 6-7 litr sut berar ekan. Narxi qancha, Bahrom aka, buni? 27 million so'm aka. 27 million so'm baho qo'yapti. Surxondaryo viloyati, доставка si bor, yana xayriga biron nima o't beramiz deyapti. Va yana qora ona bola sigir so'raganlarga, buniki Uchinchi qorin aka, uchinchi 8 ta qorin. sut beryapti. Bolasi qora ho'kizchami, urg'ochimi? Urg'ochi Urg'ochi aka, ekan. 5 kunlik. 8 litr erta oqshom sut berar ekan. Qarang, zo'r ekan. 25 millionga beraman aka. 25 millionga beramiz deyapti. Qarang, bozorda arzon narxlarda sotyapti ekan. Va yana ala so'raganlarga. Mana akajon. Bahrom aka, buni bolasi nimadi? Bolasi urg'ochi aka. Nechinchi bolasi? 8 ta sut sog'ib ko'rsin, uchinchi qorin aka. 8 litr sutni sog'ib ko'rasizlar, uchinchi qorin. Mana molni ollarini ham qarang. Bahrom aka, buni narxi qancha endi? Buni 26 millionga beraman aka. Buni 26 millionga beramiz, kelishamiz deyapti. Доставка lari ham beraman. bor ekan. Kelib ko'rib, sog'ib ko'ra olasizlar. Va yana ala sigir so'raganlarga. Bu ham uchinchi qorin aka, mana Uchinchi bolasi. qorin, ha? Bolasi nimadi? Bolasi urg'ochi aka. Bolasi urg'ochi ekan, uchinchi qorin. Yelinlarini qarang. Erta oqshom qancha suti bor? 6ta 7ta beryapti. 6-7 litr sut berar ekan. Narxi qancha, Bahrom aka? 25 million aka, xayriga o'tib beraman. 25 million so'm xayriga o'tib beramiz deyapti. Sigir olaman deganlar bo'lsa, ekranda raqamga bog'lanamiz. Bu mana qarang, jasad katta sigir ham bor ekan. Munojin aka, yosh mol o'zi aka. Hali yosh mol ham, bitta tuqqan aka bu. Bitta tuqqan, ikkinchi qorin bu. Bitta tuqqan, ikkinchi qorin. Bolasi shu, ha? Ha, bolasi shu aka. Urg'ochimi? Urg'ochi aka, Bolasi shved aka. urg'ochi. Qancha suti bor, Biri Bahrom aka? 35 плюс минус aka bo'yi. 1.35 плюс минус ekan bo'yi mana. Yelinlarni qarang. Suti qancha? 10 ta beryapti aka. 10 tagacha sut beryapti erta oqshom. Narxi qancha, Bahrom aka? Narxi 30 millionga beraman. Narxi 30 millionga beramiz deyapti. Mana aka, sigir olaman deganlar bo'lsa, kelaverasizlar. Og'ilda sigir ko'p, xohlagan tanlab olasizlar. 13 ta sigirni video qilib Instagramda hamda YouTube'ga joylaymiz. Ekranda raqamga bog'lanasiz. Agar vohadan ko'rib, telefon qilib hammasini bir kishi olaman desangiz, 13 ta sigir bo'lsa, 12 tasiga pul sanaysizlar, bittasi bonus bolasi bilan.